Hammaga salom. Hech kimga sir emaski, butun bir mamlakatning hayotini o'zgartirib yuboradigan hokimiyat yoki boylikka ega bo'lgan shaxslarning hayoti har doim xavf ostida bo'ladi. Biz hozir albatta prezidentlar, bosh vazirlar, kanslerlar va boshqa davlat rahbarlari haqida gapiramiz. Ko'pchilik odamlar ularni yaxshi ko'rishadi, hurmat qilishadi, lekin ularning siz tasavvur qilmagan shafqatsiz dushmanlari ham bor. O'z hayotini bunday xavfdan saqlash uchun ular ko'p sonli tan soqchilarini yollashadi. Lekin bu turdagi tansoqchilarni qanchalik ko'p professional qobiliyatlari borligi haqida bilasizmi? Bugun biz sizlarga shunday tansoqchilarning siz hatto tasavvur qilmagan sirlari haqida gaplashamiz. Biz bilan qoling. Donald Trump bugungi kunda dunyodagi eng kuchli va rivojlangan davlatlardan biri, Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti va uning roli nafaqat Amerika hayotida, balki butun dunyo iqtisodiyotida juda katta ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun uning tansoqchilarga katta e'tibor qaratilishi oddiy hol. 2017-yil 20-yanvar kuni bo'lib o'tgan prezidentlik qasamyoti tadbiriga kelganlar Trump tansoqchisining noodatiy harakatiga e'tibor qaratishdi. Mana u, diqqat bilan qarang. Qandaydir g'ayritabiiy narsaga ko'zingiz tushdimi? Yo'q, uning o'ng qo'liga e'tiborliroq qarasangizchi, o'sha kuni aynan shu tansoqchining o'ng qo'li ko'pchilikka qandaydir noodatiy holatda turgandek tuyuldi. O'ng qo'lining bunday holati plastik yasama qo'lni eslatib yubormadimi sizga? Balki bu qo'l haqiqatdan ham plastik yasama qo'ldir. Bu voqeadan keyin tarmoqlarda bu faqatgina sifatli yasama qo'l, haqiqiysi esa paltoning ostida to'pponcha tepkisida turibdi degan fikrlar ko'paydi. Albatta qo'lning bunday holati uning arzimas bir necha soniyani tejashga yordam beradi, lekin favqulodda holatlarda hatto bir soniya ham odamning hayotini saqlab qolishga qodir. Ammo bu fikr haqiqatga yaqin bo'lsa ham ba'zilar unga qo'shilmaydilar. Chunki agar tansoqchining qo'l harakatlarini yetarlicha kuzatilsa, u qanday qilib qo'lini harakatga keltirayotganini va hatto mashina eshigini ochayotganini ham ko'rish mumkin. Siz bu to'g'risida qanday fikrdasiz? Tansoqchining qo'li bu rostdan ham yasamami yoki yigitga qo'llari shunday g'ayritabiiy holatda tutish yoqadimi? Hech e'tibor berganmisiz? Qirolicha Yelizaveta II-ning hech qachon o'zining sevimli sumkasini qo'ldan qo'yganini. Sumkachaning rangi, shakli va hajmi har xil, lekin baribir hammasida bir umumiylik bor. Ma'lum bo'lishicha, qirolicha Laune brendi sumkalarini 60 yildan ortiq vaqt mobaynida qo'lidan qo'ymas ekan. Bunday sumkaning birinchi bo'lib uning onasi bo'lajak qirolichaga sovg'a qilgan. Bu aksessuar qirolichaga shunchalik yoqib qoldiki, sumka uning hayotiy hamrohiga aylandi. Lekin sumkaga tansoqchining nima aloqasi bor deyishingiz mumkin. Aniqlanishicha, qirolichaning sumkasi oddiygina aksessuar emas, balki bu boshqa maqsadlarda ham foydalaniladi. Qirolicha tansoqchilari bu sumkaga bog'liq bo'lgan belgi sistemasini ishlab chiqishgan. Bu belgi sistemasi orqali esa qirolicha maxsus xizmat vakillaridan tashqari hech kim tushunmaydigan imo-ishoralar orqali o'z tansoqchilari bilan gaplashar ekan. Bu ma'lumot haqiqiy faktlarga asoslangan. Bu haqida Britaniya qirollik oilasining faxriysi Hugo Vickers ommaga e'lon qildi. Masalan, agar qirolicha sumkasini o'ng qo'ldan chap qo'lga o'tkazsa, demak bu suhbatdan zerikkanini. Bu degani esa bir necha soniyalardan so'ng qirolichaning suhbatdoshini tansoqchilar tomonidan kuzatib qo'yiladi. Shu yo'l bilan qirolicha suhbatdan zerikkanligini ochiqchasiga aytishdan qutuladi. Agar qirolicha sumkasini stol ustiga qo'ysa, demak u 5 daqiqa ichida qatnashayotgan tadbirni tark etadi. Albatta qirolicha o'ylab topilgan maxsus imo-ishoralar sistemasini to'lig'icha ommaga ayon qilmaydi. Yo'qsa, bu ishoralar sistemaning maxfiyligi qolmaydi. Xullas, maxfiy xizmat vakillari o'z qirolichalari haqida shunchalik qayg'urishadiki, har qanday holatda ham qirolichaning so'zsiz imo-ishoralari bilan tushunish va xavfsizlikni oshirishga intilishadi. Ko'pchilik uchun Germaniya federal kansleri Angela Merkel matonatli, mag'rur ayol ramzidir. Bu aqlli davlat rahbariga agar insonning hayoti xavf ostida bo'lganida bir soniya ham muhimligi juda yaxshi ma'lum. Va aynan shuning uchun bu ayol o'zining tansoqchilar guruhiga faqatgina eng oliy toifadagi zobitlarni tanlab oladi. Nima deb o'ylaysiz? Bu guruhdagi yigitlardan kanslerning ko'plab chet el safarlari va chiqishlarida nimalar talab qilinadi? Harbiy tayyorgarlik, har qanday og'ir sharoitga chidamlilik, intizomga bo'ysunish va o'ta tezkor reaksiya. Albatta bularning hammasi haqiqat, ammo Angela Merkel tansoqchilarning boshqa davlat tansoqchilaridan ustunligi uning tibbiy bilimga egaligidadir. Kanslerni qo'riqlaydigan tansoqchilarning
barchasi favqulodda vaziyatlarda zudlik bilan eng muhim tibbiy muolaja qila oladigan oliy toifali shifokordirlar. Va albatta shunday vaziyatlar bo'lib turadiki, va bunda shifokor tansoqchilar kanslerning hayotiga oro kirishlari mumkin. Masalan, 2014-yil dekabr oyida Shveysariya Alplarida chang'i uchayotgan kansler yiqiladi va oyog'idan qattiq jarohat oladi. Tabiiyki, bu yerda ham kanslerni tansoqchilari kuzatib borayotgan edi va aynan ular birinchi tez tibbiy yordamni ko'rsatishdi. Amerikaning avvalgi prezidenti Barak Obama ham o'zining maksimal xavfsizligi haqida yetarlicha qayg'urgan. Umuman olganda, bu tasavvur qilgandan-da qiyinroq. U uzoq muddat prezidentlik davrida ko'plab xizmat safarlari va har xil uchrashuvlar, mitinglarda qatnashishi kerak bo'lgan. Obamaning tansoqchilarining sirlaridan biri bu uning mashinasidadir. Ma'lum bo'lishicha, prezident har doim o'zining zirhli mashinasida harakatlangan. Tasavvur qiling, oddiygina mashina eshigining qalinligi 20 sm ni tashkil qiladi. Bu mashinaning boshqa xususiyati esa tashqi tomondan eshikni ochib bo'lmasligidadir. Masalan, agar tansoqchilar bilan nimadir yuz bersa, hech kim mashinani eshigini tashqi tomondan ocha olmaydi. Obama mashinasiga o'tirgan zahoti u tashqi dunyodan butunlay uzilgan. Bunday izolyatsiyani bilinmasligi uchun mashina turli xildagi aloqa vositalari bilan jihozlangan. Bu turdagi o'ta kuchli xavfsizlik usuliga juda kam sonli davlat rahbarlari erishgan. Shunday taxminlar ham borki, masalan, Obamaning faqatgina uy xavfsizligi uchun bir oyda $275,000 pul sarflanar ekan. Prezident xavfsizlik xizmati yana qanday sirli himoya usullarini o'ylab topganini tasavvur qilish juda qiyin. Endi quyida beriladigan ma'lumotlar aynan bir davlat rahbari tansoqchilariga tegishli emas. Bu usullar mutlaqo barcha davlat rahbarlarining professional tansoqchilari uchun umumiy qoidalardir. Ular har qanday vaziyatda ham o'z salomatliklarini, hatto o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yadilar. Tansoqchilarning bunday o'ziga xos etiketi bir mamlakat uchun o'ta muhim bo'lgan insonning hayotini saqlaydi. Masalan, rasmiy kostyumlar xavfsizlik zobitlari uchun eng noqulay kiyim bo'lib ko'rinishi mumkin. Quyoshdan himoya qiluvchi ko'z oynaklar esa tunu kun taqish zobitlarga ko'rishni qiyinlashtirayotgandek. Aslida esa tansoqchilarning kiyimlari eng mayda qismlarigacha yaxshi o'ylab yaratilgan. Ularning garderobida keraksiz narsalar bo'lmaydi. Zobitlarning kostyum kiyishiga sabab uning ostida qurolni yashirish oson. Ko'z oynaklar esa agar hujum qilinayotganda odam ko'zini yoshartiruvchi balonlardan foydalansa, nazoratni yo'qotmaslik uchun. Prezident yoki oila a'zolarining ovqatlanishlaridan oldin taomni birinchi bo'lib tansoqchilar tatib ko'radilar. Buning sababi esa sizga ma'lum bo'lsa kerak. Aytgancha, nafaqat Angela Merkel o'z tansoqchilariga hayotini ishonadi. Ba'zi xavfsizlik xizmati agentlari o'zlari bilan qo'riqlanayotgan davlat rahbarlariga mos qon guruhli donor paketlarini olib yurar ekanlar. Bu juda ham yoqimsiz albatta. Lekin buning o'z sababi bor. Favqulodda vaziyatlarda bunday donor qon paketlari suv va havodek zarur bo'lishi mumkin. Zudlik bilan ko'rsatilgan yordam tufayli rahbarning hayotini saqlab qolish mumkin. Davlat rahbari tashrif buyuradigan har qanday tadbir tansoqchilar tomonidan qattiq o'rganilib, uzluksiz tayyorgarlik ko'riladi. Bu rahbar uchun ham, zobitlar uchun ham o'ta muhim. Prezident tashrifidan ancha avval yo'llar tozalanib, har bir yo'nalish qattiq nazoratga olinadi. Ular kanalizatsiya lyuklarini, aqlat va pochta qutilarini va to'xtatib qo'yilgan mashinalarni tekshirishadi. Umuman, qayerga portlovchi moddalar solish mumkin bo'lsa, o'sha joylarni tekshirishadi va albatta, ko'rish uchun eng qulay bo'lgan joylar, snayperlar o'rnatiladi. Qo'riqlanayotgan muhim insonning korteji ko'p sonli mashinalardan tashkil topgan. Old qatordagi avtomobillarning vazifasi yo'lni tozalash va vaziyatni kuzatib borish. Lekin nega ularning ortida shuncha ko'p avtomobillar harakatlanadi? Buning sababi kortejga tanlangan avtomobillar bir xil bo'lib, davlat rahbarining qaysi limuzinda o'tirganligi faqatgina shaxsiy qo'riqchilarga ma'lumligidadir. Oynalari qo'riqlanayotgan mashinaning ichidagi odam ko'rinmasligi uchun qoraytiriladi. Shuning uchun bu usul deyarli barcha davlatda keng qo'llaniladi. Davlat rahbarining hayotiga xayriyatki kamdan kam holatlarda xavf solinadi. Lekin favqulodda vaziyatlarda ular har qanday qiyinchilikka tayyor bo'lishlari kerak. Qo'riqchilar ish vaqtidan bo'sh davr mobaynida doimiy o'quv mashg'ulotlarini o'taydilar. Masalan, agentlardan biri prezident rolini, qolgan bir necha agentlar esa dushman rolini o'ynaydilar. O'quv mashg'ulotlari davomida barcha mumkin bo'lgan vaziyatlarda tayyorgarlik olib boriladi. Hatto tansoqchilar mashg'ulotlarda qurollardan ham foydalanishadi. Albatta haqiqiy qurollar emas.
o'quv qurollaridan. O'qlar Markel o'qlar bo'lib, ulardan qolgan izlar yaqqol ko'rinishi kerak. Mashg'ulot yakunida ular o'q izlariga qarab, qanchalik unumli ishlaganlari haqida xulosa chiqaradilar. Jon Kennedyning o'ldirilishi shubhasiz oqlab bo'lmaydigan va qayg'uli xato bo'lgan. Ammo bu xatodan butun dunyo xavfsizlik xizmat vakillari yetarlicha xulosa chiqardilar. Ular bir soniya ham qanchalik vaziyatni tubdan o'zgartirishi mumkinligi haqida anglab yetdilar va albatta shuning uchun prezident korteji video tasvirlarga olinadi. Sababi, agar prezidentga hujum bo'lgan taqdirda tergov ishlari aniq olib borilishi uchun. Misol uchun, bir necha yil avval Donald Trump bilan Mar-a-Lagoda shunday holat yuz berdi. Kimdir olomon ichidan prezident tomonga nimanidir uloqtirdi. Video tasvirlar orqali narsa uloqtirgan odamni topish izquvarlarga qiyinchilik tug'dirmadi. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing va obuna bo'lishni unutmang. Zero sizning vaqtingizni unumli o'tkazish bizning vazifamizdir.